Assalomu alaykum, efirda Ozodlik radiosi, Pragadan gapiryapmiz. Bugun chorshanba, 30-may, Toshkentda soat kechki 7 bo'ldi. Xayrli oqshom. Ozodlik to'qullaridagi eshitirishimizni boshlayapmiz. Pragadagi studiyada men Sadiriddin Ashur va xabarchimiz Zamira Shukur. Bugungi dasturimizda Toshkent hokimi dabdabali to'ylarni cheklamoqchi. Hozir kakras biz yangi proyekt ishlab chiqdik, to'yni boshqacha o'tkazish. Turkiyaga safar qilayotgan o'zbekistonliklar soni 25% ga ko'paydi. O'zbekistonda ko'pchilik Antaliyaga ketdi, dengizda dam olishmiz. Farg'onalik tinglovchilar ozodlikka murojaatidan so'ng plastik kartochkalar bilan ta'minlandi. Bir kishi xalqiga hamma fuqarolarga plastik kartochkalar bilan ta'minlashdi. Hal bo'ldi. Buning uchun ozodlikka rahmat. Ozodlikning erkin mikrofoni tinglovchi xizmatida. Mani yuragim zirillaydi, xato bo'lsa pastavka qilyoranlarda, ikkinchi marta pastavka bilan ham tushdimda. Shuningdek, dasturimizdan mintaqa xabarlari hamda xalqaro xabarlar ham o'rin olgan. Bu Ozodlik radiosi. Hozir shu soatgacha olingan yangi xabarlar bilan mikrofon oldida Zamira Shukur, marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. Demak, dastlab xalqaro yangiliklar bilan tanishib olsak, Xitoy tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Li Weimin bugun Pekinda qilgan bayonotida o'z hukumati Suriyadagi vaziyatga tashqi kuchlarning aralashuviga qarshi ekanini bildirdi. Xitoy harbiy intervensiyaga qarshi va rejimni kuch bilan o'zgartirishni qo'llamaydi. Suriya muammosini hal etishning yagona yo'li Kofi Annanning muzokarachilik urinishlarini qo'llash va Suriya mojarosiga tortilgan barcha tomonni diplomatik muloqotga jalb etishdir, dedi Li Weimin. Bugun shuningdek Rossiya tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Gennadiy Gatilov ham Moskva hukumati Suriyaga qarshi xorij harbiy intervensiyasiga mutlaq qarshi ekanini bayon qildi. 25 May kuni Xulada hukumat kuchlari amalga oshirgan hujumlar oqibatida 108 odam nobud bo'ldi va ularning aksariyati ayollar hamda bolalardir. Shu munosabat bilan seshanba kuni Fransiya prezidenti Fransua Oland BMT xavfsizlik kengashi tomonidan ma'qullansa Suriyaga qarshi tashqi harbiy intervensiyani ehtimoldan soqit qilmasligini bildirdi. AQSh hozirgi vaziyatda Suriyaga qarshi harbiy intervensiyaga hojat yo'qligini ta'kidlamoqda. Ayni paytda bugun Tokio va Anqara hukumatlari AQSh hamda ayrim Yevropa hukumatlari ortidan mamlakatdagi Suriya elchisini chiqarib yuborishga qaror qilganlarini bildirdilar. Britaniya oliy sudi WikiLeaks asoschisi Julian Assange'ni Shvetsiyaga ekstraditsiya qilish haqidagi avvalgi instansiya sudi qarorini kuchda qoldirdi. Bu haqdagi hukmni oliy sud prezidenti Nicolas Philip e'lon qildi. The request for Mr. Assange's extradition has been lawfully made. Janob Assange'ni ekstraditsiya qilish haqidagi so'rov qonunga to'liq mos va shu bois Assange'ning ekstraditsiya qilinishi haqidagi avvalgi sud qarori yuzasidan apellyatsiyasi qondirilmadi, dedi Britaniya oliy sudi prezidenti. Shvetsiya prokuraturasi ikki ayolga jinsiy tajovuz qilganlikda ayblanayotgan Assange o'z ixtiyoriga topshirilishini 2 yildan beri talab qilib kelmoqda. Avstraliya fuqarosi bo'lgan Assange o'ziga nisbatan sud hukmini 10 minglab maxfiy hujjatlarni WikiLeaks saytida jamoatchilikka oshkor qilgani uchun AQSh bosim ostida o'tkazilayotgan tazyiq deya baholamoqda. Ozodlik to'lqinlarida 30-may yangiliklari bilan tanishayotirsiz. Mitt Romni seshanba kuni Respublikachilar partiyasining Texasdagi dastlabki saylovlarda g'alaba qozondi. Massachusetts sobiq gubernatori texaslik respublikachilarning 70%dan ortiq ovozini qozondi. Romnining Respublikachilar partiyasining avgust oyida o'tkaziladigan milliy qurultoyida partiyaning prezidentlikka rasmiy nomzodi o'laroq tasdiqlanishi kutilmoqda. Joriy yilning noyabr oyida o'tkaziladigan AQSh prezidentligi uchun navbatdagi saylovlarda Mitt Romni iqtidordagi demokrat prezident Barak Obamaning asosiy raqibi bo'ladi. BMT tomonidan Sierra-Leonda yurish jinoyatlarini taftish qilish uchun tashkil etilgan maxsus mahkama Liberiya sobiq prezidenti Charles Taylorni 50 yillik qamoqqa hukm etdi. Taylor qo'shni Sierra-Leon bilan harbiy mojaro davomida urush jinoyatlari sodir etganlikda aybdor deb topildi. Ikki qo'shni Afrika davlati o'rtasida 10 yil davom etib 2002 yilda nihoyasiga yetgan qonli urush oqibatida kamida 50 ming odam nobud bo'ldi. Dala qo'mondonidan prezidentga aylangan 64 yashar Taylor 2-chi jahon urushidan beri sud tomonidan urush jinoyatlarida aybdor deb topilgan birinchi davlat rahbaridir.
Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev internetdagi ijtimoiy tarmoqlar va axborot texnologiyalarini yolg'on tarqatayotganlik hamda zo'ravonlik va yovuzlikni targ'ib qilayotganlikda aybladi. Bugun Ostonada jahondagi an'anaviy dinlarning 4-chi qurultoyi ochilishida qilgan ma'ruzasida Qozog'iston prezidenti haqiqiy ilmni tarqatish o'rniga ijtimoiy tarmoqlarni aksar hollarda bo'xton yog'dirish, jamiyatni ishdan bo'lib davlatlar o'rtasiga devor qo'yayotganlikda aybladi. Bunday virtual bo'xtonlarga qarama-qarshi ravishda Ostona rahbari internetda dunyodagi an'anaviy dinlar haqida asl bilim berib, yoshlarni ularga jalb qiluvchi maxsus portallar tashkil etish tashabbusini o'rtaga tashlandi. Qozog'istonning shimol-g'arbiy Aktoba shahrida o'smir qizlarni fohishalikka zo'rlab kelgan Cho'lpon ismli ayol hibsga olindi. Tergov manfaatlaridan kelib chiqib, ayblanuvchining familiyasi oshkor qilinmayotir. Aktoba mintaqaviy politsiya departamenti matbuot kotibining ozodlikka bildirishicha 14 nafar o'smir qizning ota-onasi bu ayolga nisbatan jinoiy ish qo'zg'alishini so'rab murojaat qilgan. Hozirda bu ayol bolalarni fohishalikka zo'rlab kelayotgan jinoiy to'dagi a'zolikda ayblanmoqda. Va nihoyat O'zbekiston va o'zbekistonliklarga oid bir xabar. Dehli politsiyasining bugun matbuotga bildirishicha, seshanba kuni Hindiston poytaxtida o'zbekistonlik ayol tomonidan boshqarib kelingan fohishalar to'dasi fosh etilgan va uning 7 a'zosi hibsga olingan. Politsiyaga ko'ra, Dehlining Chhatarpur rayonidagi ijara uylardan birida ishlab kelgan bu guruh o'zbekistonlik 33 yashar Gulnoz ismli ayol tomonidan boshqarilgan. Qo'lga olinganlarning barchasi O'zbekistondan kelgan va ular 27-33 yosh oralig'idagi ayollardir, dedi Dehli politsiyasi rasmiysi. O'z mijozlariga qorin raqsi, hafta oxirlaridagi ziyofatlar va sayohatga yo'ldoshlik qilish kabi xizmatlar taklif qilgan Gulnoz tarmog'idagi o'zbek qizlarining bir kechalik narxi politsiyaga ko'ra 20-25 ming rupiya yoki 350-400 AQSh dollari atrofida bo'lgan. Shu soatgacha olingan xabarlar bilan tanishdingiz. O'zbekistonda, dunyoda va mintaqada sodir bo'layotgan boshqa muhim voqealarni Ozodlik radiosining internet saytida ham kuzatib boring. Darvoqa, siz internet saytga mobil telefonlaringiz orqali ham kirishingiz mumkin. Ozodlik veb-saytini mobil telefonda o'qish qulaylashdi. www.ozodlik.mobi deb terishingiz bilan Ozodlik sahifasidasiz. www.ozodlik.mobi veb sahifamizga marhamat. Ozodlik radiosining internet saytiga sayfon 3 dasturi orqali ham kirishingiz mumkin va bu dastur haqida biz dasturimiz davomida yana tanishtirib boramiz. Eshitirishimiz esa o'zbekistonliklar hayotidan olingan lavhalar bilan davom etadi. Toshkent shahar hokimi Rahmonbek Usmonov imzo chekkan to'ylar, oilaviy tantanalar va ma'rakalarni cheklovchi qaroriga munosabat bildirgan Ozodlik respondentlari dabdabani cheklashning iloji yo'q degan gapda ham fikr bo'lishdi. Hokim qaroriga ko'ra to'y qilgan poytaxtlik fuqarolar elga oshni 7dan 9gacha yoki 12dan 14gacha berishi mumkin. Kechki bazm esa kech soat 10 da tugashi lozim. Mavzu tafsilotlari bilan Abdulla Iskandar. Hokim qarori chiqqanidan keyin Toshkent mahallalarida to'y va boshqa oilaviy marosimlarni muvofiqlashtiruvchi jamoatchilik kengash tashkil etildi. Toshkentdagi mahalla faoli Ergashaka Qosimovning ozodlikka bildirishicha, kengashga fuqarolar uyushtirayotgan marosimlar ustidan nazorat o'rnatish vazifasi yuklatilgan. Bu mahallaga yaqin joyda joylashgan to'yxona egasi yangicha to'y o'tkazish tartiblari haqida tavsiyalar bilan tanishganini Ozodlik bilan suhbatda bildirdi. Tartibga solish to'g'risida eshitdik. Hozir kakras biz yangi proyekt ishlab chiqdik, to'yni boshqacha o'tkazish. Yangi anaqa chiqardik-da o'zimizni. Yangicha anaqa deb o'tkazish. Qanaqa bo'ladi u? Yangichasi qanaqa bo'ladi? Masalan, kelinni kuyovi bizani san'atkorlar, kelin kuyov jo'ra kelin yangi olib kirmaydi-da to'yxonaga. Eshityapsizmi? Eshityapman. Bizani san'atkorlar olib kirishadi. Kelin kuyovi olib kirib, to'ylar muborak bilan olib kirib, ham qo'shiq aytib, ham olib kirib, kelin kuyovi o'rtada salom berdirib, hammaga kelinga keyin olib borib joyiga o'tkazib qo'yib, xullas uni ko'rish kerak-da, bundoq gapirib tushuntirib bo'lmaydi. Soat nechigacha to'y qilsa bo'ladi? 10 gacha, uzoq 11 gacha qilasiz-da, undan ortiq to'yimizni bachkana olib ketadi undan ortig'i ham. Soat 10 dan keyin qizadi-da bizdan to'y degan narsa. Uni u sizni muammoingiz, akajon. To'g'ri, chunki xorazmliklar 10 dan keyin to'y qiladigan bo'lsa, u sizni muammoingiz. Men shahar Toshkent shahrida nima bo'layotgan bo'lsa, qonun tartib etganingizdek,
tartib intizomga qarab ish qilib beraman. Men blok bizani to'y ishlab chiqilgan 5 blok ishlangan. O'zi 10:30 tugaydi to'y o'zi. Suhbatdosh o'z to'yxonasida aholi tinchini buzmaslik, pirotexnika vositalaridan foydalanmaslikni ta'minlash borasida ham tavsiyalar olingani haqida bildirdi. Toshkentdagi kelin liboslarini ijaraga beruvchi shirkatning o'zini Asadbek deb tanishtirgan sohibi bu qaror bo'yicha liboslar assortimenti taftish qilinganini bildirdi. Bir ko'k do'p kiygan amaki, bir o'qituvchiga o'xshaydigan ayol, bir yoshroq faol ayol kelib, kelin liboslarini ko'rib, ochiq sochiqlarini savdodan olib qo'yishdi, deydi suhbatdosh. Suhbatdoshga ko'ra, bundan buyon kelinning qanday libos kiyish haqidagi qaror mahalla kattalari bilan kelishilgandan keyingina qabul qilinadi. Bu narsani ham aslida kontrol qilmasa, shunaqadan ham ortiqcha muammo, janjal yoki bo'lmasam, shunday qimmat narsani olib qo'yib, ota-ona olam bilan ortiqcha gap-so'z, muammo bo'layotgan joylar ham bor-ku, eshitamizdan uchuncha. Deydi Toshkentdagi kelin liboslari saloni rahbari. Taniqli jurnalist Yoqubjon Xo'jambirdiyev qonun chiqarayotganlarning o'zlari qonunni buzayotganiga e'tibor qaratdi. Qonunda to'la hammaga bab-barobar ishlash uchun avvalo odamlarda o'sha qonunni ishlatadigan, qonunni chiqaradigan odamlarda o'zi to'g'ri bo'lish kerak. O'zlari avvalo haligi bo'lish kerak. Chinovniklarda gap ko'p. Chinovniklar shu narsani qonunni ishlashiga odamlar oddiy xalq nima qonun chiqyapti, nima bo'lyapti, juda kam narsa biladi oddiy xalq. Qonunni biladiganlar ham o'sha qonun amaldorlar, qonunni buzayotganlar ham amaldorlar. Yoqubjon Xo'jambirdiyev fikrlar edi. Biz bilan ham suhbat bo'lgan to'yxona egasi, mahalla faoli va kelin liboslari saloni sohibi dabdabali to'ylarni amalda cheklab bo'lmaydi degan fikrni bildirishdi. Ular nazarida orzu havas bilan to'y qilaman degan odam o'z oldiga qo'yilgan to'siqlarni aylanib o'ta oladi. Qulli bor odam o'zi qancha qanaqa ishlatishini o'zi hal qiladi-ku, unga pastroyni odam nima deyolmaydi. 1998-yil 28 oktyabrda O'zbekiston prezidentining ayni shu masalada farmoni e'lon qilingan edi. Bir necha yil o'tib, O'zbekiston musulmonlar idorasi bu borada fatvo qabul qildi. Musulmonlar idorasi litsenziyali otin oilalar vositasida to'ylarni nazorat qilishga uringan edi. Biroq prezident farmoni ham, musulmonlar idorasi fatvosi ham kim o'zar poygaga aylangan to'ylarni jilovlay olmayotgani dabdabali to'y sohiblari davlat amaldorlarining o'zi ekani aytib keliladi. Toshkent shahar hokimi dabdabali to'ylarni cheklamoqchi, ana shu haqdagi lavha bilan tanishdingiz va shu haqdagi lavhamizning matni internet saytimizga qo'yilgandan so'ng tinglovchilarimiz o'z fikr va mulohazalarini bildirishda davom etmoqda, jumladan anonim deb nom qo'ygan muallif yozadi. Hokimning aqli va albatta birinchi navbatda yuragi bo'lsa, to'ylarda aroq qo'yishni taqiqlasin. Hammasi o'z o'rniga tushib ketadi. Ishlarga trezviroq qaraladi. Erlariga xotinlar ham arog'ingizga shuncha sarflayapsiz-ku, xotinlarni ishga aralashmang demasdi. Asosiysi u emas deyishlari mumkin, lekin har qanday asosiysi ham shundan keyin iziga tushib ketadi. Xudo xolasa, deb yozadi anonim. Va O'zbek deb ism qo'ygan muallif yozadi. Hokim bova, kimda kim qarz olib to'y bersa yoki janoza marosimini o'tkazsa uzoq yilga qamalib katta miqdorda jarimaga tortiladi deb qaror chiqarsangiz, berilayotgan to'y marakalarining 95% taqa-taq to'xtaydi. Oliy majlisda shu haqda taklif kiritib qaror chiqartiring degan maslahat beradi. O'zbekxon degan muallif yozadi Mavrovun-Nahr manzilidan. Ayni muddao bo'pti. Hokim buvamizni otasiga rahmat bo'lar ekan-ku. Qattiqqo'l rahbarlarini juda hurmat qilaman. Ofarin, yasha O'zbekiston, xalqimizni bo'lmag'ur urf-odatlarini yo'lga solish hozirgi dolzarb masalalardan. Firdavs yozadi O'zbekistondan. Qaniydi boshqa shaharlarda ham shunaqa qarorlar chiqsa-yu to'y qilayotganlarga yengillik bo'larmidi agar bu chiqayotgan qarorlar amalga oshsa? Hozirgina eshitganingiz mavzu sizni ham qiziqtirgan bo'lsa yoki bunga qo'shimcha qiladiganingiz birorta ma'lumot bo'lsa, marhamat, Ozodlik radiosi elektron manziliga maktub yozing. O'zbekweb elektron pochta belgisi arifarel.org. Darvoqa, agar telefon raqamingizni qoldirsangiz, sizga albatta bog'lanamiz.
Ozodlik to'lqinlarida eshitirishimiz davom etadi. Turkiyaga yo'l olayotgan o'zbekistonlik sayyohlar soni o'tgan yili 25% ortgan. Turkiyaning O'zbekistondagi elchixonasi madaniyat va turizm bo'yicha maslahatchisi Jahan Varlukning Ozodlik radiosiga aytishicha, 2011-yilda 85011 nafar o'zbekistonlik sayyoh Turkiyaga safar qilgan. Bu raqam undan avvalgi yildagiga qaraganda 25% ko'p. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Turkiyaga yo'l olayotgan O'zbekistonlik sayyohlar soni so'nggi 1 yil ichida 25% ortdi. Turkiya turizm vazirligiga ko'ra, 2011-yilda 85011 nafar O'zbekistonlik sayyoh Turkiyaga safar qilgan. 2010-yilda Turkiyaga safar qilgan O'zbekistonliklar soni 68124 ni tashkil etgan. Turkiyaning O'zbekistondagi elchixonasi madaniyat va turizm bo'yicha maslahatchisi Jahon Varlukning Ozodlik radiosiga aytishicha, Turkiyaga yo'l olayotgan o'zbek sayyohlarining ortishi ikki mamlakat sayyohlik shirkatlari o'rtasidagi hamkorlik kuchaygani bilan bog'liqdir. Geçen yıldan beri %25 bir artış var. Bu da normal bir şey çünkü en kolay uçurabilen bir ülke. Turkiya o'zbekistonliklar dam olishlari uchun juda qulay mamlakat hisoblanadi. O'zbekistonliklar eng ko'p boradigan shaharlar Antalya, Bodrum va Istanbul shaharlaridir, deydi Jahon Varluk. Antalya, Bodrum, Istanbul. Bugungi kunda Toshkent ko'chalarida Turkiyada dam olishga doir reklama bannerlarini ko'p uchratish mumkin. Toshkentdagi ta'til sayyohlik shirkati vakillaridan biri Ravshan Sobirov bundan 5-10 yil avval Turkiyaga boradigan o'zbek sayyohlari asosan tijorat uchun borgan bo'lsa, so'nggi paytlarda dengiz sohilida dam olish uchun ketayotganlar ham soni ortayotganini aytadi. O'zbekistonlik ko'pchilik Antaliyaga ketdi, dengizda dam olish uchun. Bu kunligi ikki boshiga 1.5 ming dollardan boshlanadi. Pilotlarimdan preshivaniya, turma haloqotlari hammasi ichida. O'tgan yildan boshlab Toshkent va Antalya o'rtasida charter reyslari ham yo'lga qo'yildi. Hozir haftasiga Turkiya va O'zbekiston o'rtasida 14 ta havo qatnovi yo'lga qo'yilgan, deydi O'zbekiston elchixonasi vakili. Uchak safarlariga 14 safara chiqdi. Evet. Pilotimizning sayi arttirdi. O'zbekiston va Turkiya orasida qatnaydigan uchoq reyslari soni haftasiga 14 ga yetdi. Agentliklar o'zbek mijozlariga tobora arzon narxlarni taklif etmoqda, deydi Jahon Varluk. Toshkentdagi Santur sayyohlik shirkati vakili Svetlana Tenning aytishicha, Turkiyaga ketayotgan sayyohlar orasida ham tijorat, ham dam olishni niyat qilganlar ham topiladi. Сейчас я только что недавно просчитала на 10 дней. Hozirgina bir oilaga Istanbul orqali Antaliyaga bilet to'g'irlab berdim. Antaliyada dam oladi, dam olish uchun sarflagan pulini chiqarish uchun qaytishda Istanbulda mol xarid qiladi, deydi Santur vakili. Turkiyaga borayotganlar orasida tijorat yoki ish topish uchun borayotganlar ham ko'pchilikni tashkil etadi. Sadece turizm bunun içinde diğer bol ticareti de mümkün. Faqat turizm emas, o'zbekistonliklar orasida chamadon turizmi, ya'ni tijorat qilish uchun boruvchilar ancha, deydi Varluk. Turk gazetalarida sobiq Sovet Ittifoqi respublikalari jumladan O'zbekistondan ayollarni keltirib, bu yerda sotish va fohisha sifatida ishlatish bilan shug'ullanayotgan guruhlar qo'lga olingani haqidagi xabarlar tez-tez chiqib turadi. Kelanlar, gidanlar da var. Yani buraya gidanların hangi işle gittiğine çok bakmıyoruz. Benim gidenlerim O'zbekistondan Turkiya giden insanların sayısı. Turkiyaga kim nima maqsadda borishiga biz uncha ahamiyat bermaymiz. Meni qiziqtirayotgan narsa O'zbekistondan Turkiyaga boruvchilarning soni. Turkiya erkin mamlakat, Turkiyaga O'zbekistondan borganlar orasida 1-2 kishi fohishalik maqsadda borgan bo'lishi mumkin. Lekin bu masala ko'tariladigan bo'lsa, Rossiya Ukrainadan bu maqsadda Turkiyaga yo'l olayotganlar undan ham ko'p-ku, deydi Jahon Varluk. Lekin ayni paytda raqamlarni qo'shni Qozog'iston bilan solishtiradigan bo'lsak, Turkiyaga sayyoh bo'lib ketayotgan o'zbekistonliklar soni ancha kamroq ekanini ko'rish mumkin. Turkiya turizm vazirligiga ko'ra, o'tgan yili Qozog'istondan Turkiyaga 225000 sayyoh borgan. Tabii bir süre çünkü Kazakistan'ın nüfusu 15 milyon, giden kişi sayısı 325 bin. Evet. Buranın nüfusu 30 milyon Özbekistan'ın. Yani normal, çok bir rakam değil yani. Özbekistan aholisi 29 milyon. Qozog'istonniki esa atigi 15.5 million kishi ekanligini e'tiborga oladigan bo'lsak, O'zbekistondan turistlar oqimini ko'p deb bo'lmaydi, dedi Jahon Varluk. Turkiya mehmonxonalar uyushmasining eng ko'p sayyohlar kelgan 47 davlatini o'ziga ochgan hisobotida esa O'zbekiston umuman yo'q, chunki bu mamlakatga tegishli raqamlar juda kamtarona. 2007-yilda Turkiya Ozarbayjon va Markaziy Osiyo o'lkalari uchun viza tartibini bekor qilgan, buning ortidan Turkiyaga kelish istagida bo'lganlar soni oshib ketdi. Turkiya yo'l olayotgan o'zbekistonlik sayyohlar soni o'tgan yil 25% ko'paydi. Ana shu haqdagi tafsilotlar bilan tanishdingiz. The more freely information flows, the stronger the society becomes. Axborot oqimi qanchalik erkin bo'lsa, jamiyat shunchalik kuchli bo'ladi. Chunki shunda xalq hukumatni javobgar qiladi va mustaqil fikrlay oladi.
internetdan oladigan xabarlar juda salbiy ta'sir qilayotgan degan fikrga men qo'shilmayman. Internetni butunlay yopib qo'yish bu mutlaqo bu ahmoqona fikr. Buni yopib bo'lmaydi. Kimki shunga o'rnatadigan bo'lsa, bu qip-qizil ahmoq. Va kerak bo'lsa, bu behuda o'rinish. Internet senzurasiga qarshi bayonotlar hamohang, ammo amalda O'zbekiston internetni cheklovchi davlatlardan biri sanaladi. We have to ensure free and full exchange of information. Biz axborotning to'liq va erkin almashinuvini ta'minlashimiz shart. Ochiq internet axborot erkinligi tomon tashlangan ilk qadamdir. And that starts with an open internet. Internet olamida to'siqlar qanchalik ko'p bo'lsa, ularni bartaraf etuvchi vositalar bundan-da ko'p. Ozodlik radiosi internetga qo'yilgan to'siqlarni vayron qiluvchi Siphon 3 dasturini taqdim etadi. Ozodlik saytiga O'zbekistonda hech kira olmayapman. Buning uchun nima qilish kerak? Tushuntiraman. Ozodlik saytiga kirish oson. Avvaliga ozodlik elektron pochta belgisi siphon3.com elektron pochtasiga xat yuboring. Xatda nima deb yozish kerak? Hech narsa yozmaysiz, adresni yozasizu bo'm-bo'shligicha yuboraverasiz. Elektron pochta adresini iltimos yana bir bor aytib yuboring, yozib olay. Qaytaraman. Ozodlik elektron pochta belgisi ruschasiga sabachka, keyin siphon3.com. Siphon aslida inglizcha siphon deb o'qiladi. Ammo yozilishda psiphon deb yoziladi. Inglizcha harflarda aytaymi? Ha, mayli, iltimos. Demak, shunday. PSAPHON. Yozdingizmi? Ha, yozdim. Yana bir bor qaytaraman. Ozodlik elektron pochta belgisi psiphon3.com. Siz aytganda shu elektron pochta manziliga boshqa hech narsa yozmasdan xat yubordim. Endi nima qilay? Endi biroz kuting, hozir sizga avtomatik ravishda maktub keladi. Ana keldi. Ochib ko'ray. Maktubga bir fayl ham biriktirilgan ekan. To'g'ri, endi diqqat bilan eshiting. Maktubga biriktirilgan faylni kompyuteringizga .exe formatida saqlang yoki o'sha maktubda berilgan linkni bosing. Linkni bosdim. O'zbek tilida Siphon'ni ishlatish haqidagi barcha ma'lumotlar chiqdi. Siphon'ni ishlatib ko'ring degan yozuvni ko'ryapsizmi? O'shani bosing. Mana yana bir fayl chiqdi. Uni yuklashim kerakmi? Yuklang. Ana yuklandi. Endi bu faylni qayerga saqlagan bo'lsangiz, o'sha yerdan topib uni bosing. Topdim. Mana run degan tugmachasini bosdim. Kichkina oynacha chiqdi. Aftidan ozodlik sayti ochilyapti endi. To'g'ri, lekin bitta doshilmasa xafa bo'lmang. O'sha yerda VPN degan yozuvni ko'rdingizmi? O'zbekistonda ko'pchilik mana shu VPN ga belgi qo'yganliklaridan so'nggina ozodlik saytiga kira olishyapti. Mana men ham VPN ga belgi qo'ydim. Yana o'ylab turibdi. Ana ochildi. Ozodlik sayti ochildi. Endi ozodlik saytiga har qachon kirmoqchi bo'lsangiz, boyagina saqlab qo'ygan faylni bossangiz bo'lgani. Ozodlik to'lqinlarida biz programdan gapiryapmiz. Dasturni men Sadiriddin Ashur olib boryapman. Dasturimiz davomida. Ozodlikda 29-may kuni Farg'onada Xalq bankining plastik kartochkalar yetishmayotgani haqida berilgan maqoladan keyin farg'onalik ayollar to'lov kartalarini olishdi. Nashoqdagi lavha bilan tanishasiz. 2 yil avval pul ishlash maqsadida fohishalik qila boshlagan samarqandlik ayol hozirda bu yo'ldan qaytishni istayotgani haqida ozodlikka gapirdi. Shuningdek, ozodlik to'lqinlarida ozodlikning erkin mikrofoni hamda Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining buyrug'i bilan akademik litsey va kollej o'quvchilarining internet kafelarga kirishini cheklash bo'yicha chora-tadbirlari haqidagi lavhalar va dasturimiz davomida mintaqadan olingan xabarlar hamda xalqaro xabarlar ham o'rin olgan. Bu Ozodlik radiosi. Ozodlik radiosi. Ijtimoiy hayot.
Ozodlikda 29-may kuni Farg'onada Xalq bankining plastik kartochkalari yetishmayotgani haqida berilgan maqoladan keyin bir kun o'tib, farg'onalik ayollar to'lov kartalari bilan to'liq ta'minlandi. Farg'ona shahri 18-sonli Istiqlol mahallasida yashovchi bir guruh ayollar, pensionerlar, 2 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun nafaqa oladigan hamda kam ta'minlangani uchun davlatdan moddiy ko'mak oladigan oilalarning vakillari Ozodlikka murojaat qilib, nafaqa pullarini beradigan Xalq banki bo'limlari aholini plastik kartochkalar bilan tegishli tarzda ta'minlay olmayotganidan shikoyat qilgan edi. Mahalla ahli Xalq bankining plastik kartochkalari yetishmayotgani bois odamlar 4-5 kishi bo'lib bitta kartochkadan foydalanishga majbur bo'layotgani haqida gapirgandi. 30-may kuni Istiqlol mahallasi maslahatchisi Gulhayo Bobojonova Ozodlikka qo'ng'iroq qilib, Markaziy bank va Xalq bankining Farg'ona viloyat bo'limlaridan bir guruh mutasaddilar kelib, ularning plastik kartochka bilan bog'liq muammolarini to'la hal qilib bergani haqida xabar qildi. Bugun mehmonlar kelishdi ishlab turgan joyimga. Viloyat Markaziy bankni o'zlarini familiya ismlarini tanishtirishmadi. Keyin Xalq banki, viloyat Xalq banki boshqaruvidan, keyin Farg'ona shahar Xalq banki xodimlari birgalikda kelishdi. Shular endi butun muammoyimni bir zumda yillar davomida, masalan, necha oydan beri muammo hal bo'lmagan muammo hal bo'ldi bugun. Hammasi shu paytdan beri yalinib u yoqqa bu yoqqa yugurib qilayotgan muammolarimni deng mehribon opa bir kecha hal qilgan hamma fuqarolarga plastik kartochkalar bilan ta'minlashdi. Gulhayot opa, bu demak ham o'sha kartochkasi yo'q hamma ayollarga plastik kartochka berishdimi? Ha, hammasiga plastik kartochka qilib berishyapti. Opa, hammasiga ismi familiyasi bilan mana hudud nomamda 45-ta plastik kartochkasi har o'rtasida bordi. Qolgan hammasi ismi bir marta plastik kartochka qilib berishyapti. Opa, nihoyatda rahmat sizga yordamingiz uchun. Bu Gulhayot opa, plastik kartochka yo'q bo'lsa bir kunda qayerdan olishibdi uni? Endi unisiga endi bilmayman u qayerdan topishdiki. Biz menga va'da berib, fuqarolarni familiya ismlarini bugun hozir kelib 2 soat mablag' sifatida bo'lib yozib olishdi. Mana 10-dan navbatdagi iyun oyida nafaqa pullarini beramiz topa. Aja nafaqa pullarida hamma fuqarolar plastik kartochkalarni ta'minlaymiz deb menga ketishdi. Demak, plastik kartochka bilan bog'liq muammolaringiz hal bo'ldi. Hal bo'ldi. Buning uchun sizga rahmat. Fuqarolarim 100% plastik kartochkalar bilan ta'minlanyapti. Shuni ham bilib, sizga rahmat. Ozodlikka bergandan keyin shunaqangi hammasiga plastik kartochkalar qilib berdi deb bir e'lon qilib, shoyat boshqa rahbarlarga ham saboq bo'lsa. Istiqlol mahallasi maslahatchisi Gulhayo Bobojonovaning so'zlari edi. Ozodlikni Facebook'da ham o'qishingiz mumkin. Biz bilan do'stlashmoqchi bo'lsangiz, latinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Do'stlarimiz safi kengayib bormoqda. Sizni ham kutib qolamiz. O'zbekistonda faoliyat ko'rsatuvchi ekspert ishchi guruhi ma'lumotlariga ko'ra, shu yilning aprel oyidan Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining maxsus buyrug'i bilan akademik litsey va kollej o'quvchilarining internet kafelarga kirishini cheklash bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston rasmiylarining bir tomondan yoshlarni internetdan foydalanishni cheklashga urinayotgani, boshqa tomondan esa ta'lim jarayonida yangi texnologiyalardan, xususan internetdan kengroq foydalanishni ta'kidlashlari o'zbek yoshlarini ikkilantirib qo'ymoqda. Hamkasbim Hurmat Bobojon ana shu mavzuda ekspertlar ishchi guruhi rahbari Suhrob Ismoilov bilan suhbatlashdi. Toshkentdagi ekspert ishchi guruhi vakili Suhrob Ismoilovning aytishicha, mazkur buyruqqa muvofiq litsey va kollej ma'muriyatiga o'z o'quv yurtiga yaqin yerda joylashgan internet kafelarga yoshlarning kirishini monitoring va nazorat qilish yuklatilgan. Shu yil aprel oyidan boshlab O'zbekiston Oliy ta'limi va o'rta maxsus vazirligi buyrug'iga asosan O'zbekistondagi barcha shu akademik litseylar va kollejlar o'zlarining hududlaridagi joylashgan internet kafelarga qatnayotgan talabalarini mana shu kafelarda qatnashishini nazorat qilish, hisob kitobini yurgizish va ularni mana shu kafelarga ertalab soat 9:00 kechki payt soat 8:00 bormasligini nazorat qilish maqsadida biriktirilgan. Bu ishni amalga oshirish uchun litsey va kollej o'qituvchilarining navbatchilik grafiki ham tuzilgan bo'lib, ular ertalabki soat 9:00 kechki 8:00 mahalliy internet kafelarda qorovullik qilishlariga to'g'ri kelmoqda. Navbatchi ular asosan shu o'zlarini
tutuluyduğun kolejler yok ki liseylerdeki kayısı talabalar bana şu huduttaki internet kafalarını şu kıdırıp geliyordu, istep geliyordu ve nima maksatta geliyordu. Asasen bana şunu kısab kitabını yurgulsaydı ve şu kegen talabalarını arkaya kaytarışmadan şu olanışadı. Vazirlik buyruğuna göre okutuvçilerden ibaret navbatçılar internet kafiga lisey ve kolej okutuvçilere kirip kol gürek bulsa ularga internetten faydalanışını taqiqlashlari ve binonu zudlik bilan tark etişinden talab kılışları hamda kun davomida qilingan navbatçilik natijalari bo'yicha mahalliy o'rta maxsus ta'lim bo'limlariga hisobot topshirishlari lozim bo'ladi. Navbatchilikni tugatayotib o'zlarini shu joylardagi mahalliy o'rta maxsus ta'lim boshqarmalariga shu kun yakuni bo'yicha hisobot ham berishayotgan ekan. Ko'ngilli bo'lib borishyaptimi yoki majburanmi? Navbatchilik qilishyapti, ular ko'ngilli emas, shu tepadagi vazirlikdan tushirilgan buyruqqa asosan maxsus tuzilgan jadvallarga ko'ra mana shu joylardagi internet kafelarga ular biriktirilgan. Rasmiylar bu tadbirlar litsey va kollejlardagi davomatni yaxshilash maqsadida amalga oshirilayotganini aytmoqdalar. Biroq ekspert ishchi guruhi ma'lumotlariga ko'ra, o'quvchilar internet kafelarda o'tirgani uchun emas, balki og'ir iqtisodiy sharoitda yashayotgan oilalarga ko'maklashish maqsadida turli joylarda ishlayotgani uchun ham ko'pincha dars qoldiradi. Shu vajdan o'quvchilarning internet kafelarga kelishini cheklash orqali bu muammoni hal qilib bo'lmaydi. Ekspert ishchi guruhi vakillari suhbatlashgan Toshkentdagi kollej o'qituvchisi Shahnoza ham buning davomat bilan aloqasi yo'qligini, bu tadbir ko'proq yoshlarni ommaviy madaniyat kabi zararli ta'sirdan saqlash maqsadida ularning internetdan foydalanishini cheklash uchun amalga oshirilayotganini aytadi. O'zbekiston rasmiylarining bir tomondan yoshlar internetdan foydalanishini cheklashga urinayotgani, boshqa tomondan esa ta'lim jarayonida yangi texnologiyalardan, xususan internetdan kengroq foydalanishni ta'kidlash o'zbek yoshlarini ikkilantirib qo'ymoqda. Turli xil qarama-qarshi fikrlarga sabab bo'lyapti. Bir xil o'qituvchilar aytibdi, "Ustoz biz bilan gaplashgan qanday qilib bu davomatni yaxshilashga xizmat qiladi? Qachonki biz darslarimizni tashlagan holda har kuni 3 ta 4 ta o'qituvchi har bir kollejdan ovora yoki litseydan ovora shu mahalliy internet kafelarga biriktirilgan qarab o'tirishimiz kerak." Ekspert ishchi guruhi tomonidan bugun tarqatilgan hisobotda O'zbekistonda yoshlarning mobil telefondan foydalanish ham cheklanayotgani haqida so'z boradi. Mobil telefon orqali ham kirish mumkin bo'lgan internet tarmog'i 30 million aholi yashovchi O'zbekistonda hozircha nisbatan erkinroq axborot olish mumkin bo'lgan yagona maydon bo'lib qolmoqda. O'zbekiston aloqa va axborotlashtirish agentligi ma'lumotlariga ko'ra, bugungi kunda mamlakatda internetdan foydalanuvchilar soni 9 milliondan oshib ketgan. 3 million 800 ming odam statsionar, 5 million 200 ming o'zbekistonlik O'zbekistonda mobil internetdan foydalanadi. O'zbekiston bir necha yildan buyon internet dushmanlari ro'yxatidan tushmay kelmoqda. Chegara bilmas muxbirlar tashkilotining 2012 yilgi internet dushmanlari ro'yxatida ham O'zbekiston 12 davlat orasidan joy olgan. Hamkasbim Hurmat Bobojon lavhasi edi. Shu soatgacha olingan xabarlar qisqa satrlarda. Dehli politsiyasining bugun matbuotga bildirishicha, seshanba kuni Hindiston poytaxtida o'zbekistonlik ayol tomonidan boshqarib kelingan fohishalar to'dasi fosh etilgan va uning 7 a'zosi hibsga olingan. Xitoy tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Li Weimin bugun Pekinda qilgan bayonotda o'z hukumati Suriyadagi vaziyatga tashqichilarning aralashuviga qarshi ekanini bildirdi. Britaniya Oliy sudi WikiLeaks asoschisi Julian Assange'ni Shvetsiyaga ekstraditsiya qilish haqidagi avvalgi instansiya sudi qarorini kuchda qoldirdi. Mitt Romni seshanba kuni Respublikachilar partiyasining Texasdagi dastlabki saylovlarida g'alaba qozondi. BMT tomonidan Sierra Leone'dagi urush jinoyatlarini taftish qilish uchun tashkil etilgan maxsus mahkama Liberiya sobiq prezidenti Charles Taylorni 50 yillik qamoqqa hukm qildi. Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev internetdagi ijtimoiy tarmoqlar va axborot texnologiyalarini yolg'on tarqatayotganlik hamda zo'ravonlik va yovuzlikni targ'ib qilayotganlikda aybladi. Ozodlik to'lqinlarida siz Pragadan gapiryapmiz, eshittirishimiz davom etadi. 2 yil avval pul ishlash maqsadida fohishalik qila boshlagan samarqandlik Dildora Sharofova hozirda bu yo'ldan qaytishni istayotgani, lekin qo'shmachi ayol uni shantaj yo'li bilan ushlab turganini gapirib berdi Ozodlik bilan suhbatda. Dildora Sharofovaning aytishicha, pul ishlash maqsadida fohishalik yo'liga u o'z xohishi bilan kirgan. Mavzuga oid qo'shimcha tafsilotlar bilan navbatdagi lavhamizda tanishasiz.
Ozodlik bilan Skype orqali Dubaydan bog'langan Samarqandlik qizning ismi-sharifi yashash manzili haqida bizda aniq ma'lumot bor. Biroq uning iltimosiga ko'ra ismini shartli ravishda Dildora Sharopova deb o'zgartirdik. 24 yoshli Dildora 2 yil avval pul ishlash maqsadida o'z xohishi bilan fohishalik qila boshlagan. Iqtisodiy qiyinchiliklar bois bu yo'lga kirishga majbur bo'lganini aytayotgan Dildora o'zining aytishicha buxorolik bir qo'shmachi ayol boshchiligida Birlashgan Arab Amirliklarining poytaxti Abu Dabiga kelgan. Mana 2 yil bo'lib kelganimga, 2 yil oldin mana buxorolik bir ayol keltirgan edi bu yerga. Mana bu yerga olib kelgan ayolning xolasidan men qarzdor bo'ldim. $500. Keyin qarzingizni bering dedim. Hech joyda ishlay olmasdim. Bera olmadim qarzimni. Lekin bu xotin keldi. Qarzingni berishni bitta iloji men bilan ketasan dedi. Bu ayol Nodira ismi. Asli ismi Nodira Begim Yo'ldoshova, buxorolik. 2010 yil sentyabr 13 sentyabrda keldim. Dildoraning aytishicha har kuni 1-2 mijozga jinsiy xizmat ko'rsatib $500gacha pul topgan. Biroq bu pullarning hammasini qo'shmachi ayol olib qo'yardi deydi u. Har xil odamlarga qo'shadi, qo'shmachilik, buzuqchilik ish qildirardi. Bir so'm pul topganimiz yo'q. Topganimizni bu xotin olardi. Men unga katta daromad keltirdim. Men tan olaman, unga juda katta daromad keltirdim men. Buniga $500 ham, $300-$400 ham, agar dollarda hisoblasak. Men unga 15 ta ko'k ishlab berdim, pasti 20 ta ishlab berdim. Dildoraga ko'ra, 3 oy avval u fohish yo'lidan chiqishga va halol ishlab pul topishga qaror qilgan. Lekin uning aytishicha, qo'shmachi ayol uni fohishalikda ushlab turish niyatida tahdid qila boshlagan. Yana mendan foyda ko'rmoqchi. Hozir qo'lga qizi yo'q, birinchidan. Ikkinchidan, yaqinda Buxoroda uylarini kimdir olib ketgan, o'g'irlar kelib olib ketgan narsalarini. Shuning uchun u mendan foydalanmoqchi. Qarayapti, men uni qizlari olib kelgan boshqa qizlarga nisbatan mana farqim katta, ya'ni o'shangami. Dildora Sharofovaning aytishicha, qo'shmachi ayol undan agar fohishalikka qaytmasa, 10,000 AQSh dollari berishni talab qilib, aks holda Dildoraning fohishalik bilan shug'ullangani haqida uning ota-onasiga xabar berishini aytib tahdid qilmoqda. Yordam qidiryapman, yana 10 ta ber deyapti. Agar 10 ta ko'k bermasang deyapti, uyinga borib aytaman deyapti. Men dadam bilan ayamni eshitsalar yiqilib qolarlar, akamlar meni o'ldirib yuboradilar. Men agar men bu yerga kelib shunaqa ish qilganimni bilsalar, men ayamlarga tursaman deganman. Meni dadam ko'tara olmaydi, ayam ko'tara olmaydi. Qishloq odamlarini bilasiz-ku, qanday yuragi pok. Bizlar qishloqda gap tez tarqalib ketadi. Men isnodga qolib ketishimni xohlamayman. Dadam bilan ayamlarni ular ko'tara olmaydi. Dildora Sharofovaning aytishicha, u bilan fohishalik qilayotgan dugonalari avvalroq mahalliy politsiyaga murojaat qilib, buxorolik qo'shmachi ayol qo'lidan qutqarishni so'rashgan, biroq ijobiy natija bo'lmagan. Qo'shmachi ayolning mahalliy politsiya va boshqa organlar orasida odamlari ko'pligi uchun politsiyaga murojaat qilmaganini aytadi Dildora Sharofova. Odam savdosiga qarshi kurashib kelayotgan Toshkentdagi Istiqbolli avlod nodavlat notijorat tashkiloti rahbari Nodira Karimovaga Dildora Sharopova bilan bog'liq vaziyat haqida gapirib berganimizda, u Sharopovaga Dubaydagi O'zbekiston konsulligiga murojaat qilishni tavsiya qildi. Konsullikka murojaat qilish kerak. Odam savdosiga qarshi kurash to'g'risidagi qonunga ko'ra, O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi ham odam savdosiga qarshi kurash faoliyatini olib boradi. Hozir konsullarning barchasi odam savdosi jabrlanuvchilariga yordam berishyapti. Shuning uchun konsullikka albatta murojaat qilish kerak, dedi Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda Nodira Karimova. 2 yil avval pul ishlash maqsadida fohishalik qila boshlagan Samarqandlik Dildora Sharofova hozirda bu yo'ldan qaytishni istayotgani, lekin qo'shmachi ayol uni shantaj yo'li bilan ushlab turgani haqida gapirib berdi. Buni o'zingiz ham tingladingiz Ozodlik bilan suhbatda. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Amerika Qo'shma Shtatlarining Moskvadagi elchisi Michael Makfull Rossiya Bishkekdagi Manas Amerika harbiy bazasini mamlakatdan chiqarish uchun Qirg'iziston hukumatiga 2009-yilda katta mukofot taklif qilganini bildirdi. Yana katta miqdorda pora taklif qilgan ekan. Rossiya matbuotining bildirishicha, Makfull bu haqda 25 may kuni Moskvadagi talabalar bilan uchrashuvi chog'ida gapirgan. Makfullga ko'ra, o'z o'rnida Washington ham bazani Qirg'izistonda qoldirish uchun unga pul taklif qilgan, ammo AQSh taklif qilgan pul miqdori Rossiya va'da qilgan mablag'dan oz bo'lgan. Mavzu tafsilotlari bilan Bishkekdan Ilmurod. AQSh elchisining mazkur bayonotiga Moskva rasmiylari 28 may kuni munosabat bildirdilar. Rossiya Tashqi ishlar vazirligining raddiyasida Makfullning bayonoti diplomatik odob-axloq me'yorlariga zid va AQSh hamda Rossiya munosabatlariga putur yetkazuvchi harakat sifatida baholangan. Michael Makfull bayonotiga hozircha qirg'iz rasmiylari munosabat bildirgani yo'q. 2009-yilda Rossiya Qirg'izistonga 2 milliard dollar atrofida iqtisodiy ko'mak ko'rsatishga va'da bergan edi. Markaziy Osiyo bo'yicha tahlilchi, Moskvalik jurnalist Arkadiy Dubnov AQSh Rossiya va'da qilgan moddiy ko'makni pora sifatida talqin qilgan bo'lishi mumkin deb hisoblaydi.
Он имел в виду следующее, что когда Россия предложила кредит в 2 миллиарда долларов... Makfal o'z bayonotida quyidagilarni nazarda tutgan bo'lishi ehtimol. 2009-yilda Putin Qirg'izistonga 2 milliard dollar kredit va 150 million dollar moddiy ko'mak berishini bildirgan. Mana shu bayonotdan keyinoq prezident Bakiyev Bishkekdagi AQSh harbiy bazasi mamlakatdan chiqarilishi haqida bayonot bergan. AQSh buni Rossiya Qirg'izistonga pora beryapti xabarida talqin etgan. Bu masalada AQSh prezidenti Obama va Rossiya prezidenti Medvedevning 2009-yil aprelida bo'lgan uchrashuvida ham so'z bo'lgan, dedi Arkadiy Dubnov. 2009-yilning fevralida o'sha paytdagi prezident Qurmonbek Bakiyev Moskvaga borgan edi. Rossiya tomoni Bakiyevning AQSh bazasini Qirg'izistondan chiqarilishi to'g'risidagi bayonotidan so'ng Bishkekka tezlikda 300 million dollar kredit va 150 million dollar moddiy yordam ko'rsatgan. Ammo AQSh tomoni harbiy bazasi uchun ijara haqqini 17 million dollardan 63 million dollarga ko'targach, Qurmonbek Bakiyev Vashington bilan harbiy baza maqomini AQSh tranzit markaziga o'zgartirish yuzasidan shartnomani imzolagan. Natijada Rossiya-Qirg'iziston munosabatlari keskin sovuqlashgan edi. Qirg'izistonning yangi prezidenti Almazbek Atambayev ham bir necha bor, jumladan Moskvaga qilgan safari chog'ida Bishkekdagi AQSh harbiy tranzit markazining hozirligi 2014-yilda yakunlanishini bildirgan edi. Atambayevning aytishicha, mana shu muddat yakunlangach Qirg'iz tomoni AQSh bilan baza hozirligi muddatini uzaytirish yuzasidan shartnomani imzolamaydi. Qirg'izistonning sobiq tashqi ishlar vaziri Alikbek Jekshenqulovning aytishicha, elchi Makfelning Moskvaga bildiruvini Atambayevning bu bayonotlariga munosabat sifatida qabul qilish kerak. Jekshenqulov AQSh tomoni eski mavzuni yana qayta ko'tarish orqali Qirg'iziston hukumatini ogohlantirmoqda deb hisoblaydi. Buning orqasida tushunyapsizlarmi? Negizgi AQSh hukumati Qirg'izistondagi tranzit sentr qolsin degan maqsadda. Mazkur bayonot ortida AQSh tranzit markazini Qirg'izistonda saqlab qolish harakati turibdi. Amerika diplomatiyasi juda katta tajribaga ega, ko'p qirrali, keng imkoniyatlarga ega diplomatiya. Shuning uchun ular arqonni uzun tashlab, sizlar murosa qilmasanglar, biz Rossiya rahbariyati bilan murosa qilib, baza masalasini hal etamiz, deb shama qilmoqda, dedi Alibek Jekshenqulov. Elmurod, Ozodlik radiosi, Bishkek. Ozodlik eshitirishlarini YouTube'da ham tinglash mumkin. Kundalik eshitirishlarimizni lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Eslab qoling, bizni YouTube'da eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz. Kundalik lavhalar alohida joylashtirib boriladi. youtube.com Ozodlik radiosi. Ozodlikdagi dasturimiz xalqaro xabarlar bilan davom etadi. Keyingi 2 yil davomida Shvetsiya huquq idoralarining ekstraditsiya haqidagi so'rovi ustida Britaniya mahkamasida tortishayotgan WikiLeaks asoschisi Julian Assange 30 may kuni Britaniya Oliy sudi tomonidan ekstraditsiyaga hukm etildi. Chorshanba kuni Britaniya Oliy sudi maxfiy hujjatlarni jamoatchilikka oshkor qilishga qaratilgan WikiLeaks sayti asoschisi Julian Assange'ni Shvetsiyaga ekstraditsiya qilish haqidagi avvalgi instansiya sudi qarorini kuchda qoldirdi. Britaniya Oliy sudi hukmini o'qib eshittirgan sud prezidenti Nikolas Filip Assange himoyachilarining ekstraditsiya haqidagi quyi instansiya sudi hukmining qonunga xilof ekani haqidagi da'vosi asossiz deb topilganini e'lon qildi. The request for Mr. Assange's extradition has been lawfully made. And his appeal against extradition is according. Janob Assange'ni ekstraditsiya qilish haqidagi so'rov qonunga to'liq mos va shu bois Assange'ning ekstraditsiya qilinish haqidagi avvalgi sud qarori yuzasidan apellyatsiya qondirilmadi, dedi Britaniya Oliy sudi prezidenti. Jurnalistlar bilan to'la xonada bayonot bergan Britaniya Oliy sudi prezidenti Julian Assange taqdiri yuzasidan hukm chiqarish oson bo'lmagani va Oliy sudning 5 a'zosi ekstraditsiya so'rovini qondirish, ikkitasi esa unga qarshi ovoz berganini bildirdi. Oliy sud hukmi e'lon qilingan qisqa mahkama jarayonida Julian Assange'ning o'zi qatnashmadi. Himoyachilarga ko'ra Assange o'tirgan mashina Londondagi yo'l tiqinida qolgani bois u mahkamaga yetib kela olmagan. Britaniya Oliy sudi o'z qarorini e'lon qilishi bilan Julian Assange himoyachilari ishning qayta ko'rib chiqilishini talab qildi va kutilmaganda bu so'rov qondirilishiga erishdi ham. Himoyachilarga ko'ra Oliy sud hakamlari o'z qarorini kelishuvlar qonuniga oid Vena konvensiyasiga asos lekin mahkama jarayonida bu konvensiya muhokama qilinmagan. We are therefore currently considering our position. At the moment we need to study the judgments and consult with our client and I appreciate biz
hozir hukmga nisbatan o'z pozitsiyamizni ko'rib chiqmoqdamiz. Mijozimiz bilan maslahatlashib, buni tezda e'lon qilamiz degan Assange himoyachilari endilikda 2 hafta davomida Britaniya Oliy sudida ishning qaytadan ochilishiga erishish rejasida. Shvetsiya prokuraturasi o'z saytida ko'ngilli ravishda ishlagan 2 ayolga jinsiy tajovuz qilganlik, ularni o'z ixtiyoriga zid ravishda jinsiy aloqaga zo'rlashda ayblanayotgan Julian Assange o'z ixtiyoriga topshirilishini talab qilmoqda. Keyingi 2 yil davomida Britaniyadagi 2 instansiya sudi Assange'ni Shvetsiya huquq-tartibot idoralariga topshirish haqida qaror chiqardi. Aslida avstraliyalik Julian Assange Afg'oniston va Iroq urushiga oid g'arb hukumatlarining maxfiy yozishmalarini o'zi ta'sis qilgan WikiLeaks saytida e'lon qilish orqali xalqaro maydonda shuhrat qozondi. Assange o'ziga nisbatan Shvetsiyada qo'yilayotgan ayblarning AQSh tomonidan keskin qarshilikka uchragan WikiLeaks'dagi maxfiy yozishmalar uchun o'ziga qilinayotgan tazyiq deya talqin etmoqda. Assange himoyachilari o'z mijozi Shvetsiyaga ekstraditsiya qilinsa, uning AQSh davlat departamenti maxfiy yozishmalarni oshkor qilish yuzasidan jinoiy javobgarlikka tortirilish uchun AQShga topshirilishi mumkinligi xususida xavotir bildirmoqdilar. Ammo Britaniya Oliy sudi Assange ishini qayta ko'rib chiqib, yana uni Shvetsiyaga ekstraditsiya qilishga hukm qilgan taqdirda ham bu WikiLeaks asoschisining darhol Stokgolmga yuborilishini anglatmaydi. So'nggi instansiya sifatida Assange Yevropa inson haqlari sudiga murojaat qilish haqqiga ega. Agar Fransiyaning Strasburg shahrida joylashgan Yevropa mahkamasi Assange arizasini qabul qilsa, bu jarayon yana bir necha oyga cho'zilishi mumkin va bu jarayon davomida Britaniya rasmiylari Assange'ni Shvetsiyaga ekstraditsiya qilishga haqli emas. Navbatdagi xabarimiz Afg'onistonda olingan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Afg'onistonda tinch aholi orasida qurbonlar ko'payayotgandan xavotir bildirgan. So'nggi 4 oyda mamlakat bo'ylab taxriban 600 tinch aholi nobud etilgani haqida BMT ma'lumoti bor. Mavzu tafsilotlari bilan Kobuldan Olim Ko'hkan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Afg'onistondagi qarama-qarshi tomonlarni tinch aholi talafotining oldini olishga chaqirdi. BMT bosh kotibining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Yankovich chorshanba kuni poytaxt Kobulda jurnalistlar bilan o'tkazgan muloqoti chog'ida mamlakat bo'ylab tinch aholi talafoti mizoni kamaygani borasida ham xabar berdi. Ayni holda u tinch aholi talafoti Birlashgan Millatlar Tashkiloti uchun tashvishlanarli bir masala ekanini ta'kidladi. Yanukovich joriy yilning 1-4 oyida Afg'oniston bo'ylab tinch aholiga yetgan talafotlar mizoni o'tgan yilning ushbu muddatiga nisbatan 21% kamayganiga qaramay, BMT Afg'onistonda tinch aholi talafotidan xavotirda ekanini ma'lum qildi. Indeed, we registered. Dar haqiqat bizning tekshiruvlarimiz joriy yilning 1-4 oyida tinch aholi talafoti mizoni o'tgan yilning 1-4 oyiga nisbatan 21% kamayganidan darak beradi. Bunga qaramay, tinch aholi talafoti tashvishlanarli bir hol dedi Yanukovich. BMT rasmiysi xalqaro harbiy kuchlar hamda afg'on harbiylari jang maydonlarida tinch aholi talafotining oldini olish masalasiga jiddiy e'tibor berganliklari sabab afg'onlar orasida tinch aholi talafoti kamaygan dedi. Unga ko'ra, davlatga qarshi jang qiladigan qurolli jangarilar osoyishta aholi talafotiga befarq yondashayotganliklari sabab, ular tarafidan amalga oshiriladigan hujumlarda tinch aholiga katta talafot yetmoqda. Yanukovich BMT tekshiruvlariga asoslanib, mamlakatda 79% aholi davlat muxoliflari xudkush hujumlari hamda ular tarafidan yo'l chekkasida o'rnatilgan minalar portlashi oqibatida qurbon bo'lganlar dedi. We come with proposals. Biz Afg'onistonda qarama-qarshi tomonlarga tinch aholi talafotining oldining olishlarini so'rab murojaat qilganmiz. Ba'zi bir hollarda bizning taklifimiz afg'on harbiylari va xalqaro harbiy kuchlar tomonidan inobatga olinganidan xursandmiz. Afsuski, Afg'oniston davlatiga qarshi jang qiladigan qurolli guruhlar jang maydonlarida tinch aholi hayotiga e'tibor qaratmaydilar. Respect for the civilians. Afg'oniston davlatiga qarshi jang qiladigan qurolli guruhlar jumladan toliblar tomoni haligacha BMT bosh kotibining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakilining ushbu izhoroti borasida aksil amal bildirmagan, ammo bundan oldin mazkur guruh BMTning bu qabil bayonotini rad qilib kelgan. Tinch aholi talafoti o'tgan 10 yil davomida Afg'onistonning eng asosiy muammolaridan sanaladi. Osoyishta aholi talafotini jilovlash uchun amalga oshirilgan sayyoh harakatlar bugunga qadar ijobiy natija olib kelmagan. Olim Ko'hkan, Ozodlik radiosi, Kobul.
Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. +420 620 612 713 +420 773 267 230. Qo'shrabotda yerlar talon-taroj qilinmoqda, deydi erkin mikrofonga qo'ng'iroq qilgan Samarqand viloyatining Qo'shrabot tumanidan bo'lgan tinglovchi. U xavfsizlik nuqtai nazaridan ismi sir qolishini iltimos qildi. Mana bu Qo'shrabot tumanida yer sotish davlat qonun qoidalariga xilof ravishda juda ham avj olganda. Aytishimiz mumkin, odamlar ishli bo'lsa, buni nima aybi bor, yerli bo'lsa deb turib. Bu 2006-yil 30-dekabr kuni Vazirlar Mahkamasining 272-sonli qarori bilan tasdiqlangan yakka tartibdagi uy-joy qurilishi to'g'risidagi nizomi talablari qo'pol ravishda buzilmoqda. Ya'ni nizomga ko'ra 2008-yil 1-yanvardan boshlab yakka tartibda uy-joy qurish uchun yer uchastkalari qim oshdi savdosida elektron birjalar orqali qonun hujjatlarida belgilangan tartibda amalga oshirilishi lozim. Lekin mana bu Qo'shrabot tumanida bugungi kunda 100 gektarlik yer noqonuniy sotilmoqda. Siz yerlarning noqonuniy sotilayotganiga qanday bir asos keltira olasiz? Shunday asos keltiraman. Masalan, mana bu to'g'risida o'zim ham boshimdan o'tkazdim. Hatto bu Qo'shrabot tuman hokimiyati o'ziga taalluqli bo'lmagan joylarni ham sotib yuboryapti. Masalan, o'sha rayon territoriyasida joylashgan, lekin Zarmitan oltin koni hududidagi yerlarga, ammo bu Janubiy kom boshqarmasi tasarrufida bo'lishiga qaramasdan, mana shu yerlarga ham hokimiyatdan bitta qaror chiqaradi. Albatta, pora evaziga bu sug'orilmaydigan joylar 1 milliondan boshlanadi narxi, sug'oriladigan joylar 3-4 million, mana shularni ham sotib yuboryapti. Bu ishlar sudlarda ko'rilyapti, lekin mana bu bugungi kunda O'zbekiston odamlarsiz mamlakatga aylanib qoldi, mening nazarimda, menga shunday tuyulyapti. Mana endi sizga qo'limda nizom turibdi. Boyagi Vazirlar Mahkamasining 272-sonli qarori bo'yicha 2008-yil 1-yanvardan boshlab mutlaqo yakka tartibda uy qurish uchun yer berish kerak emas. Agar yer berish uchun mahalla fuqarolar yig'ini, qishloq fuqarolar yig'ini, haqiqatan ham shu odam yakka tartibda uy qurishga muhtoj, oilasidan ajrab chiqqan deb hujjat bergandan keyin bu hokimiyatga taqdim qilinib, shundan keyin viloyat miqyosida kim oshdi savdosida elektron birjalar orqali berilishi kerak. Lekin bular bitta qaror, bitta pechat bosayapti degan pulini olib berib yuboryapti. Buni mana tekshirib ko'rsa, vijdon bor, iymon bor, 100 gektardan ko'p Qo'shrabot tumanida noqonuniy yerlar sotildi. Qo'shrabot tumani eng bir kambag'al bugungi kunda doim dotatsiyada kelayotgan rayon bo'lib, lekin mana shuni hokim, uning arxitektori Mahmud Raimov degan kishilar mana shuni bevosita boshchilik qilyapti. Chunki bizda shikoyat qilinmaydi. Agar shikoyat qilgan odam, bilasiz, darhol qatag'onga uchratiladi. Ya'ni uyidan qurol-yarog' chiqadi yoki narkotik bilan bog'liq bo'lib qamalib ketadi. Deydi Qo'shrabotlik tinglovchi. Navbatdagi tinglovchimiz esa Jizzax viloyatining G'allaorol tumanidan qo'ng'iroq qilgan 74 yoshli Nabijanota Jo'raboyev. Hukumat monitoringi aholining gazdan qarzi yo'qligini e'tirof etdi, biroq tuman hokimligi yana aholidan majburan pul undirmoqda, deydi Nabijanota Jo'raboyev. Endi qishda gaz masalasi bo'yicha o'sha sovqotish boshqa butun respublika bo'yicha ko'p qo'ng'iroqlar bo'ldi sizlarga. Endi yana hozir gaz masalasi bo'yicha mana endi bultur xabaringiz bor 18-mayda shaxsan Mirziyoyevni qarori chiqqan respublika bo'yicha jamiki tuman viloyat gazlarini monitoring o'tkazish to'g'risida. O'tkazildi monitoring. Mana endi hozir bizni tumanda G'allaorol tumani tuman gaz davlatdan 12 milliard qarz. 12 milliard. Lekin tekshirish natijasida hech bir odam qarz chiqmadi. Shu bo'yicha turibdi, hech javobgarlikka tortmasa. Buni ustiga, buni qarang endi. Hozir o'sha 2 yillab gaz yoqmaydigan qishloqlardan o'qituvchi, pensioner, doktor, bolalar oladigan pasobiyalardan har oyda gazga qaytarib qo'yibdi. Tuman bo'yicha hamma tashkilot bormi,
o'qituvchilar yo korxonalar bormi? Oyma oy yoqsa yoqmasa gazga pul qaytarib qolyapti. Buni ustiga o'qituvchilarni, bog'cha xodimlarini, balnisada ishlaydigan medsestralarni bor qayerdan topib kelsang, topib kelasan deb 50 ming so'mdan, 80 ming so'mdan, 100 mingdan bo'yniga qo'yib dalaga uy-moy chiqarib yuboryapti. U bechoralar shunday dotlayaptiki, biz qaysi xonadonga kirsak, hammasidan davlat qarzi, 500 mingdan qarz, bir xildan 1 million qarz, oxirida ulojini topolmay yonimizdan to'layapmiz degan muammoni qilyapmiz. Endi bu qachongacha davom etadi bu? Nima bo'ladi? Bu mustaqillik degani shu avhalmi? Hech ahlim yetmay qoldi. Bu korrupsiya endi o'ta osmonga chiqib ketdi. Mana kechagina yaqinda bir hafta bo'lyapti, Jizzax shahrini prokurori pulimdan poramdan qo'lga tushdi. Jizzax viloyatini hokimini birinchi muavini poramdan qo'lga tushgan bo'lsa, Jizzax viloyatini jinoiy ishlar bo'yicha sud raisi qo'lga tushgan bo'lsa, Zardob tumanini sudini raisi qo'lga tushgan bo'lsa, Jizzax tuman hokimi qo'lga tushgan bo'lsa, Jizzax xo'jalik sudini xodimlari qo'lga tushgan bo'lsa, paxta tres viloyat paxta tresini boshlig'i sudyalar va hokazo bilbirganlar qo'lga tushgan bo'lsa, endi kim qoldi ekan ahlim? Shunchalikgacha bu korrupsiya davom etib ketadimi? Shuning uchun shuni bir ozodlikda zora prezidentimizmi yo kerakli mutaxassislar rahbarlarmi eshitsa, viloyat hokimi eshitsa, vazirlar mahkamasi eshitsa, shularga qarshi bir chora ko'rmasa, mana mustaqilligimiz 21 yillik ketyapti. Hozir biror joyga kirib, qistangizdan bir ish bilan borib, qistangizdan ro'molcha olaman desangiz, biror narsa bergan beramikan deb umidgor ko'zingizga qarab turadi. Dedi Jizzaxlik 74 yoshli Otaxon Nabijon Jo'raboyev. Uyga borgani yuragim zirillab turadi, dedi Rossiyadagi mehnat muhojiri kitoblik 30 yoshli Muhsin Toshev. Men O'zbekistondanman. O'zbekistondan mana hozir Rossiyaga kelib ishlab yuribman. Nechilikcha O'zbekistondan chiqish niyatim yo'q. O'zbekiston yaxshi, normalni, harakat qilsa topsa normalni, yaxshi. Lekin bir mahalla yoshlik paytimizga bir yilni og'aynlar do'stami, dushmandami bir ikkitalar gapga kirib, shu militsiya tushgan biz-a. Hozir endi qarayotgan endi bo'ladiki, yoshlikka tug'ilish huquqli deydi. Mana shu narsa bo'ldi. Srogimiz ham hammasi o'tgan. Hammasi toza, akkuratni yurimiz. Xudoga shukr uylanganman, farzandim bor. To'g'ri halol mehnat qilib yurimman. Lekin O'zbekistonga borishni xohlaganim, men Rossiyaga ota-onamdan sog'inib dastaga yurganim O'zbekistonga ma'no bo'lki, borganimdan militsiyalar bezovta qiladi-da. Qanday qilib shuni ilojini qilsa bo'ladi? Menga kitobi Davriya bitsin-da, men tinch yashashim uchun. Halol ishlab, halol hayot kechirishni xohlayman. Siz endi biron bir jinoyat qilganmisiz, qamalib chiqqanmisiz? Ya, to'g'ri, menga bir mahalda men qilmaganman jinoyatni. Nega jinoyatni qilgan ballar bilan meni o'rtoqlarim bo'lganda, nega men qilmaganman? O'shalarning safiga men ham ketib qolganman. Nima jinoyatidagi sir bo'lmasa? O'g'irlik bo'lgan. O'g'irlik bo'lgan. Endi o'shandan keyin siz qamalib, jazo muddatini o'tab chiqdingiz. Ha, o'tab chiqdim. Hammasi hozir men u narsani qilishdi bo'lsa, hozir ham o'shalar bilan yurganimni o'r bilaman. Shu hozir ham bo'lsa o'r deb sifatlaymanda o'zimni. Nikilikcha tinch hayot kechirish xohlayman. O'zbekistonga borsam, yana militsiyalar chaqiradi, yana garang qiladi. Xullas tinchim buziladi-da, ishtobi. Yana nima qilsam spokoyno yashasam bo'ladi. Yana siz go'yoki bir qora ro'yxatga tushgansiz-u, baribir tinchlik berishmaydi sizga. Ha, men ana shu narsani ishtobi menga ishonch hosil qilsin-da, men tinch yashayman. Siz endi albatta yo'llardan qaytgansiz va qaytganman, xudo farzandim bor, xudoga shukr, uyim, oilam, so'lting yaxshi hayot kechiraman, xudoga shukr. O'zbekistonga ham qulimga hunarim va ustochilik, O'zbekistonga ham bo'lsa yomon emas, sharoitim normalda. Menga o'g'irlik unaqa yo'llar bo'lsa kerak emas-da hozir. Ularga dadi o'zim ishimni o'zi vaqtim ham bo'lmaydi dadi unaqa yurishlik. Lekin O'zbekistonga borgan yuragi zirillab turadi, shundaymi? Ha, nega borishni xohlayman, boraman, borgan mahalim yuragim zirillab, borganimdan uchastkovoy keladi, posbon,
nozirlari ne keladi, melsaxona chaqiradi, nima qilyapsan? Men yuragim biz zirlaydi, xatobi bo'lgan pastavka qilyoranlarda, dadi tushdim ham shu narsa. Ikkinchi marta pastavka bilan ham tushdimda. Prosto yuragim endi to'g'risi kambag'al balaman, nega halol mehnat bilan kun kechiraman? Qanday qilib shuni yo'lini qilsa bo'ladi? Deydi Rossiyadagi mehnat mojarosi kitoblik 30 yoshli Muhsin Toshev. Hurmatli tinglovchi, agar sizdan bir fikrlar bo'lsa, munosabatlar bo'lsa, marhamat Ozodlik radiosining erkin mikrofoniga qo'ng'iroq qiling va eslatib o'tamiz, erkin mikrofonga bildirilgan fikrlar bu har bir tinglovchining shaxsiy ko'z qarashlari va mulohazalar uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas. Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. +420 602 612 713 +420 773 267 230